assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan veb e, dasturlash bo'yicha yangi turkumni ochamiz turkum nomi e, CSS asoslari deb nomlanadi bu videolarimiz turkumida to'plamida faqat e, CSS veb e, dasturlash tili haqida gaplashamiz kaskadlar stili haqida Hop, CSS o'zi aslida nima ish qiladi biz avvalgi videolarimizda HTML tilini o'rgandik HTML tilidagi teglar rasm qo'yish video qo'yish forma yaratish matnlar yozish bloklar yaratish va boshqa narsalarni o'rgandik endi bugungi mavzumuzda aynan o'sha teglar yordamida yaratilgan ma'lumotlarni matnlarni rangini o'zgartirish o'lchamlarini o'zgartirish joylashuvini o'zgartirish umuman o'sha matnlarga o'sha sahifaga stil berish darslari boshlanadi endi css darsini boshlashdan oldin avvalgi html mavzularimizni veb dasturlashdagi html mavzularimizni agar siz ko'rmagan bo'lsangiz kanalimizdan playlisti degan bo'limidan playlistlarga kirasiz va bu yerdan html dan boshlang'ich kursi degan qismiga kirib hamma mavzularni birma bir o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi bu yerda jami o'n ikki dona video bor har bir videoni iloji boricha qisqaroq tushuntirishga harakat qilganmiz o'sha mavzularni o'rganib chiqqaningizdan keyin bu mavzumizga qaytishingiz şi, qayt mumkin videoni o'sha playlistni manzilini bugungi videomizn ostida ham qoldiraman HTML o'rganib chiqing undan keyin bugungi mavzumizni davom ettirasiz agar siz HTML mavzusini to'liqligicha o'rganib bo'lgan bo'lsangiz bemalol mana shu CSS mavzularimizni davom etib ketsangiz bo'ladi endi ishni boshlashdan oldin birinchi o'rinda avvalgi videolarimizda ham ko'rsatgandim, yana bir marta ko'rsatib o'tib ketaman sablaim text saytiga kirasiz kerakli CSS fayllarni yozish uchun CSS kodlarini yozish uchun Sublime text dasturini ko'chira olasiz Download for windows degan joyga bosib dasturni ko'chirib olasiz men oldinroq dasturni ko'chirib olganman dasturga kirish uchun Sublime deb yozaman sablaym dasturi ochildi sablaym dasturi ochilishidan oldinroq рабochiй stolimizda bitta papka yaratib olaman sозdat papku mening saytim degansay papka yaratamiz va shu papkani sablaymga olib kelib tashlayman endi sablaimni ko'ryapsiz mana mening saytim degan papka paydo bo'ldi endi har bir yaratilgan narsalarni mana shu qismdan yaratib boraveramiz lekin aslida bu yerda yaratganimiz bilan mening saytim papkasini ichida yangi fayl yaratilgan bo'ladi misol uchun mening saytim papkasi ustida new fayl bosaman va yangi fayl yarataman control s ni bosib saqlayman mening saytim ichida indek nuqta hdml deb yozaman saxranit qilaman saxranit qilganimdan keyin mana ko'ryapsiz yangi fayl yaratildi endi papkamiz ichini ko'ramiz papkamizni ichini ko'radigan bo'lsak ham index.html fayli yaratilgan demak bu papka bilan biz mana bu dasturda ichida mana bu yerda ochib olgan papkamiz sinxron ya'ni bir xil bu yerda yaratsak u yerda yaratiladi, u yerdan o'chirib tashlasak bu yerda ham o'chadi endi ishni boshlaymiz bugungi darsimizda endi CSS dan foydalanishimiz kerak shuning uchun baribir e, HTML dasturlash tili bizga juda ham kerak bo'ladi HTML dasturlash tili bilan birgalikda CSS tili ishlaydi shuning uchun HTML kodlarini yozamiz mana HTML kodlarini yozib oldim endi CSS bilan bog'lanish CSS ni bog'lash uchun link tegidan foydalanamiz link tegi link mana shunday ko'rinishda di rail style shiet hashref bu yerda yozamiz Hop, faylimiz qayerda joylashgan bo'lsa lekin hali biz hech qanaqa fayl yaratmadik shuning uchun bu yerda mening saytim papkasi ichida yangi papka yaratib olamiz new folder degan papka nomini style yoki css desak ham bo'ladi papka nomini css deb yaratdim mana ko'ryapsiz css papkasi bu yerda yaratildi ssss papkasini ustida bosyapman endi mana sss papkasini ustida new file. yangi fayl yaratdim control s tugmasini bosib saqlayapman style css deb yozamiz mana style css fayli yaratildi endi style sss fayli bizda bor shuning uchun bemalol yozsak bo'ladi bu yerda h hashrifda bizni CSS faylimizni manzili ko'rsatiladi CSS faylimiz birorta papkani ichida bo'lsa o'sha papka nomi yozilishi shart misol uchun hozir bizda CSS faylimiz hop style CSS sss papkasini ichida css papkasi ichiga kiramiz papka ichiga kirish mana shunday slash bilan qilinadi endi fayl nomi style.css mana style css faylini biz bog'lab oldik Ctrl s ni bosaman saqlab olaman endi bu yerda bitta abzas yaratamiz p tigi bilan abzatsimizga birorta matn yozamiz hop assalomu alaykum bugun men CSS darslarini boshladim mana assalomu alaykum men bugun CSS darslarini boshladim to'g'ri saqlab olaman endi natijani bir marta ko'rib olamiz brauzerda natijani brauzerda ko'rish uchun mishka o'ng tomonini bosamiz open in browser joyini bosamiz va natijada mana assalomu alaykum degan matn bor brauzerda matnlar juda yam kichkina ko'rinayotgan bo'lsa control bilan bosib controlni ushlab turib bosib turib scroll ya'ni sichqonchadagi balonchani aylantirsak yozuvlarimiz salgina kattalashadi endi mana avvalam biz bu matnni yozishni bilardik endi ss ssdan foydalanib yozamiz sssdan foydalanish uchun selektor stili yaratamiz hozircha buni oddiy stil deb tursangiz ham bo'ladi sssda xususiyatlar figurali qavs ichida yoziladi figurali qavsni ochib yopib enter tugmasini bosib orasini ochib olamiz va shuni ichida stillar yozib ketiladi misol uchun rang bermoqchiman matnga rang berish stili color xususiyati hozir bular haqida to'liqroq yana tushuntirib beraman color green deb yozaman saqlayman Ya'ni endi natijani yana bir marta ko'ramiz open in browser. mana natijani ko'ryapsiz natijada yashil matnga aylandi avval qora edi endi yashil matnga aylandi endi mana shu joyda bir tushuntirib tushuntirish berib o'taman bu yerda p stil nomi bu figurali CSS sss e, stilining barcha xususiyatlari mana shu figurali qavs ichida yoziladi xususiyat sifatida mana color bu rang degani matnlarimizga rang berish xususiyati 2 nuqta bilan xususiyatni qiymatlari ajralib turadi color xususiyatining qiymati green deb beryapmiz green bu inglizcha yashil degani nuqta vergul bilan xususiyat yakunlanadi va pastdan yana qo'shimcha birorta xususiyat bo'ladigan bo'lsa yana yozib ketilishi mumkin mana shu tartibda xususiyatlar yoziladi bugungi darsimizda biz nimalarni o'rgandik bugungi darsimizda style css faylini yaratdik uni HTML faylimizga bog'lab oldik manzilini ko'rsatgan holda keyin bir paragraf yaratdik o'sha paragraf uchun style css fayli ichida stil yaratdik p stilini yaratdik stilni color xususiyatidan foydalanib unga yashil degan rang berdik mana shu tartibda stil berish mumkin css fayllari sss kengaytmasida bo'lishi shart boshqa turdagi kengaytma bo'ladigan bo'lsa xatolik yuzaga kelishi mumkin shuning uchun CSS stillari doim CSS kengaytmasiga ega bo'lishi kerak misol uchun HTML darslarida ko'rgandik HTML fayli .html hshtml edi endi CSS fayllarimiz esa .css kengaytmasi bilan yozilishi kerak ana endi uy vazifalariga o'tamiz bu darsimizda uy vazifalarimiz 3 ta. birinchi topshiriq style css faylini yarating va bir nechta HTML sahifaga bog'lang bitta CSS fayl yaratasiz bir nechta HTML fayl yaratasiz HTML fayllaringizni har biriga mana shu stayle sss fayligizni bog'lab chiqishingiz kerak ikkinchi topshiriq style css fayliga -like abzazsni qizil rangga o'tkazish kodini yozing abzatsni rangi boya yashil qilgan edik abzats rangini endi qizil qiladigan kod yozishingiz kerak va brauzerda natijani ko'ring qilgan ishingizni natijasini brauzerda tekshirib ko'rasiz tushunarli qizil rangdagi abzazs yaratadigan kod yozishingiz kerak uchinchi topshiriq sarlavha teglaridan foydalanib h1 qizil h2 ko'k h3 yashil va barcha abzaslar to'q sariq rangga o'tkazish stilini CSS yordamida yozishingiz kerak demak CSS birinchi HTML da kerakli teglarni yozib olasiz CSS ga o'tib esa kerakli ranglarni berasiz topshiriqlarni bajarib bo'lganlar birinchi topshiriqni bajardim ikkinchi topshiriqni bajardim va uchinchi topshiriqni bajardim deb kommentariyalarda yozib qoldiring keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling